Chiroyli сланцы olganman plyajga kiyishga, lekin buni magazindan so'ramanglar, magazinda yo'q, качество si uncha yaxshi emas ekan. Faqat shu plyajga borib bir marta rasmga tushib kelishgan. Qachon borar ekanman mana dengiz bo'yiga? Plyajlarga luklar tayyorlab qo'yganman уже hali. Eh, yozda hamma dam olyapti. Man ham dam olyapman, faqat uyda. Сланцы im zo'r tushdi, lekin ko'ylagimga shunaqa keng va ichida yo'q bo'lib qolasizlar, mazza. Shunaqa ipi bor, xohlasanglar bo'yninglarga, endi bilasizlar, man bo'ynimga bog'lashni yaxshi ko'raman, o'shaning uchun bo'ynimga bog'lab ko'rsatdim. Xohlasanglar belinglarga qilasizlar. Endi ikkinchi rangi qora rang. Qora rangi ham manga yoqdi, ichida yana ham oppoqdek tuyulyapman. Yana, qizlar, judayam keng, ikki qatlab mazza qilib kiysanglar bo'ladi. Qorninglar katta bo'lsa ham, ko'ynak keng bo'lgani uchun bemalol tushib ketaveradi. Belbog'ini belinglarga bog'lasanglar, qaranglar, уже boshqa ko'ynak bo'lyapti. Yillab kiyasizlar, качество si zo'r. Заказ uchun Bonor Brand Directga yozaverasizlar. Пока.